bu yerda hozir ko'p odamlarni ko'ryapman, befarq bu virus. Shaxsan men ishxonamda o'zbeklar bilan ishlayman, ruslar bilan. Ular ham befarq umuman. Kelib qo'l berib ko'rishadi, ko'pchilik maskasiz. Hozir shaxsan o'zim yashayotgan joydan atrofida bir 10 ga yaqin dorixonaga kirib chiqdim, birortasida maska yo'q. Birortasi, hatto bir don emas topaman o'zimda. Nima deydi, ancha oldin sotib olgan maska bor edi, olib qo'ygandim. O'shani kerak paytda taqib yuribman. Hozir uyda qolib ketgan. Shiddatman ko'payyapti. Ehtiyot bo'lish kerak. Iloji boricha yurtdoshlarimiz O'zbekistonga bormay turishdi. Sababi biz qachon boshqa Yevropa davlatlariga o'xshab moliyaviy baquvvat davlat emasmiz. Italiya hozir qancha qiyin ahvolda, Ispaniya qiyin ahvolda, Yevropa davlatlari qiyin ahvolda. Shuning uchun biz bormay tursak qanchadir vaqt, maksimum bir oy shu ichkarida eplab joy-joyiga tushirishsak, keyin borganimiz ma'qulroqda. Hozir borib u yerda joy yetishmovchilik boshlanadi. Joy yetishmovchilik bir yo'lini qo'shlar joydami, keyin texnologiya, meditsinasi texnologiya nimalar yetishmovchilik boshlanadi. Sun'iy nafas kerak ekan unga. O'shanaqa narsa yetishmovchilik boshlanadi, u katta fojaga olib kelishi mumkin. Shuning uchun aeroportlarda, masalan, Turkiyada, bu yerda, Moskvada, Rossiyada boshlanyapti hali janjallar, elchixonaga boshlaydi. Uni o'rniga bormasdan ilojini qilib shu yerda yashab turganimiz ma'qulroq. Endi hozirgi kunda biz davlat tushunishimiz kerak. Qanaqa pozitsiyada bo'lishimizdan qat'iy nazar. Tushunishimiz kerak. Umid qilamizki, davlat ham bu balodan qutulganimizdan keyin siyosiy to'g'ri xulosa chiqarib, yaxshi yo'lga nima qilarmiz. Yomon demoqchi emasman hozir ham. Baribir endi anchagina qoloqmizda. Oddiy bir element. Qayoq nima deydi? Oddiy birov hech kim tushunmaydi, masalan, stadionga, futbolga. Hech kim tushunmaydi, Namangandan boshqa. 100-200 ta o'zda sport nima uchun futbol o'yinlari nima uchun qilinadi? Odamlarda bir ko'ngil xushlik nima qilish. Lekin bizda hech kim tushunmaydi. Masalan, unga ham pul to'lash kerak. Tekin bo'lsa ham tushunmaydi. Shunga ajratilayotgan pullarni o'sha mana shu meditsinaga, ta'limga ajratsa, maqsadga muvofiq yaxshiroq bo'lardi deb o'ylayman. Hozir bizda meditsina ham ancha nima deydi, achinarli ahvolda bo'lsa kerak. Chunki men o'zim poliklinikaga boraman, doktorxonalarga boraman. Ko'rganimda shunaqa holat edi. Endi hozirgi kunda buni aytish mavrud emas, buni gapirish. Endi asosiy maqsadimiz virusni yengish, bundan eson-omon qutulib, doimiy hayotda davom etishimiz. Og'ir kundamiz hozir. Biz davlatni tushunib turibmiz. Davlat ham bizni aholini tushunsa, maqsadga muvofiq bo'ladi. Ya'ni aytmoqchimanki, kecha qandaydir nima o'qidim. Bunda aytilganki, karantin vaqtida ham uyda o'tirsa, gazga, svetga, suvga, boshqaga kommunal to'lovlar to'lanadi. Ya'ni uyda o'tiribdi odam, ishlamayapti, pul kelmaydi hech qayerdan. Ya'ni qanaqa qilib to'laydi unga? Hayronman men. Aholi qanaqa qilib pul to'laydi u kommunal to'lov? Va umuman olganda men o'zi gazni ko'rmaganim 17 yil, 16 yil bo'ldi qishloqda turamiz. Endi svet bor, suv bor, endi unga qanaqa qilib to'laydi xalq? Bilmadim, hamma Rossiyada yuribdi deb o'ylayapti, bu yerda ish ketyapti deb o'ylayapti buni. Shunga hayronman hozircha. Endi buni ham ko'rib chiqib, aholiga yengillik qilib bergani yaxshiroq.